Qayerdadir uy topish edi, qotyapti. Qotyapti, o'zim ham bilmayman. Qayerdaman o'zi? Voy, стоп, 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 стоп. Sizlar tanimishlar, fikrimga video boshlashim bilan bitta 13 odam narsada topib oldim. Mana 13 odam hozir ko'rishinglar mumkin. Kiyimni o'xsharkan. Mana bosh kiyimi emas, kiyimni o'xsharkan. Стоп. Bitta sizlarni ko'rdingizlar. Chiqib ko'ramiz. Sizlar chiroyli parkur chiqsam bo'lmadimi? Tez chiqib ko'ring. Kuku makuku. Qo'rqsiz. Bida bida bida. Mana 30 minut bo'lgan. Uhu, qachon chiqaman bu yerga? O'rmon. Ammo oxirigacha shu yerda chiqsam kerak do'stlar. Yo'l o'tkazolmayman. Yo'l o'tkazolmayman, iltimos do'stlar. Uzr, o'tkazolmasligim. Voy. Yarmida chiqdim. Yarmida chiqdim. Yarmida chiqdim. Mana bular nima ekan do'stlar? Qiziqyapman, ko'ryapsizlarmi? Mana. Mana kamerani yaqinlashtiraman. Mana ko'ryapsizlarmi? Bu uzun joy mening tukkan qurgan. Sen to'g'rimi? Shu sen qurgansanmi bu yerda? Ana nima bor? Ana chivoli pokiting asarlarini o'tkazilimi o'tib qo'yishim kerak. Chivoli mani narsalarim. O'tib tashlaganingni Anaqa qotib qo'yganmi? Mana uni ko'ryapsiz-ku, man shu bilan otganman. Ha, qotirib qo'ysansan. Shekachari bizga. O'tib qolganman. Bitta qo'yib qo'yamiz. Voy, nima ishni qo'yamiz. Ho-ho. Bitta uy ko'rinyapti. Do'stlar, sizlar ko'ryapsizlarmi? Ana, bitta uy ko'rinyapti. Ko'ryapsizlarmi uyni? Sen ham ko'ryapsanmi? Men ko'ryapman. Kim qurgan uyni? Man qurganman. Uni ham sen qurganmisan? Ichida nima bor? Spidermanni bitta kiyimi bor. Hay, bunaqa narsalari bormi? Ha, bunaqa ham bor. Bu zo'r ekan. Qo'lda istasa yo'q. Qo'lida bunaqa bormi? Yo'q, istasa yo'q. Ha, bor. Nega birinchi bo'lib yo'q deding unda? Bilmadim. Esimdan chiqmabdi. To'xtanglar. Millatchi blok. Achu. Yo'q, yo'q. Shuncha chiqqanim. Lekin зато shu yerda paydo bo'ldim. Зато ikkinchi qavatda ham Spiderman kiyimlari bor, to'g'rimi? Ha? To'g'rimi? To'g'rimi? Зато tepada ham bor. Зато tepada ham bor. Aytda zo'rda chiqqanim. Shunday qilganim uchun Minecraft bitar bo'lgani uchun mana shunday kredit o'tib ketdi. Tez chiqib olish kerak. Qaysi aytgan bo'lsa, ana shu yerda jonlida o'taman. Qayerda ekanini men uy ko'rinadigan joydan mana bu qayerda ekanim. Shu yerda yaqinlashib tushdi. Shu yerda tushgan nima do'stlar? Mana narsa. Ikki orqaga tushgan. Qani xo'jalar? Mana. Hamma narsani olib. Bunaqa yuzimni hali hech kim ko'rmaydi desam, ko'rmaydi. Ana. G'irrom qilmadim o'zi Minecraftni o'zi bu ishga qo'l urdirdi. Boshqa ilojim yo'q edi, to'g'rimi do'stlar? Albatta, boshqa ilojim yo'q edi. Lekin chim ukam yo'q. Qanday buni? Ukam? Qanday buni? Usul narsani qanday qurding? Qiynalib qurdingmi? Menimcha qiynalganga o'xshaysan. Yana bir marta yiqilib tushsam o'zim. Chiquramiz. Chiqurib. O'tamiz demadingmi? O'jatdim mana, ukamni ham o'jatdim. Ukam Minecraftni bilsa ham kreativda o'tishni bilmaydi. Ha, juda. Eng topdim. Mana bunaqa yo'q. Rostdan mana bunaqa yo'q. Rostdan. Rostdan. Hopa. V O A. Tax bor ekan unda kompyuter ekan. Yaxshi masallar, zo'r masallar deb. Umuman qo'shqonam. Bu cho'chib o'tiribdi jonim. Yaxshi jonim. Kim o'xshashmi? To'g'ri, do'stim, Kim bilan bir xilda. Katta ekan. Men rasm yozib qo'yay. Rasm yozib qo'yaman. Olamadim vay. Voy, olamadim hozir. Voy, yana olmadim hozir. Qo'l ko'ryapsan unda. Hozir. Hozir qanday olardim? Sen qilma, sen qilma. Ozgina qol. Olmayapti. Ko'rmayapsan. Ko'rding. Sen ko'rma. Sen ko'rma. Sen ko'rma. Chevalipokni olishmayapti. Iya, chevalipokni olishmayapti. Chima. Demir dur. Ana. Shunda olishyapti. Hadi yerda olish. Oldida borib olay, nima qilamiz? So'xtaman. To'g'ri. Chiroqlar qo'yish eshidan chiqibdi. Qochib tursa edi. Hamma xayr do'stlar, nima kirmay bo'ldim. Rasmga oldik. Hamma xayr.